Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz aziz obunachilari. Mana yana bugun ishlarimiz davom etib, yana bitta xonadonda ishlarimiz yakuniga yetdik. Aboy ishlari bo'ldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Uydagilarga ham yoqdi. Xo'p, abo'ylarimiz Rossiyani Montasalaro firmasining abo'ylaridan bo'ldi. Moyishchi abo'ylar, bularni 10 kvadrat metrini 240 ming so'mdan oldik. 240 ming so'mdan oldik bularni, mana ko'rishlaringiz mumkin. Abo'ylar Rossiya ham chiroyli, mana. 240 ming so'mdan abo'ylarni 10 kvadrat. Mana shu zalimizga hozir mana. Вообще 6 rulon aboy ketdi. 6 rulon. Bu degani 60 kvadrat aboy ketdi mana. Patologiya 2 rulon ketdi qirg'og'iga mana. Adnatonnisidan ko'rishlaringiz mumkin. Mana eski holati DB'di ekan. Rosa bir lamma bo'lib, to'lqin-to'lqin bo'lib DB ishini ketgan ekan. Sug'urib tashlab, gipsokarton qoqib, mana yonlariga atroflariga mana LED chiroqlar tushirib, chiroqli qilib patologiyalarni ham boshqa qilib berdik. Xo'p, buni xizmatlari necha pul qiziqayotganlar bo'lsa, xizmatlarini 30 ming, 35 minggacha qilyapmiz. Kelishilgan holda shunaqa bo'lyapti. Mahsulot tepaga ikkili puka yurdik. Shunday mutsalarni qilib tugatyapti. Uy egasiga aytdik, shuni tepasiga bir kattaroqini, pastiga ikkili urib beraylik desa, yo'q, menga dash tepaga qo'yib beringlar, menga shu yoqadi. Ko'rgan ekan, shu aytganda qilib qilib berding. Ko'rishlar mumkin. Yana bir bitta kichikroq xonamiz bor mana. Xonamiz ham bitta mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Hozir bolalar pulimsularni qatirib uglovlarni qilishyapti. Ancha eski uylar ekan, ularga biz imkon qadar tekizlab ishlashga harakat qildik, xudo xolasa. Korobkalarimiz yopib ketamiz hozir. Men xuddi o'sha Rossiyani Montasalaro firmasining abo'ylari, Moyishchi abo'ylar 200 aytganda 240 ming so'mdan oldik. Kimda kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, bemalol telefon qilib o'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.